Yaqinimiz bo'lsa da dilga yaqin, olib ko'ramiz. Yoqib qolsa biz yana bir kun qolib ko'ramiz. Tayyor turing qayda bo'lsa ajib sir sinoa. Biz barani birgalikda borib ko'ramiz. Ko'ramiz, sinab ko'ramiz. Xalqning orasidamiz. Biz tatib ko'ramiz. Biz borib ko'ramiz. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, muhtaram TV tomoshabinlar. Siz borib ko'ramiz loyihasining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Va biz parvozlarimizni davom ettiramiz. Mikrofon yoqildimi Umid? O'zim o'tiraman, xo'p. Xo'p. Ajib shak va shak nazar bor. Bugun o'xshab qolgan. Xo'p. Откуда держать? Вы тез держите, вот здесь. А можно хоть? Хорошего вам полёта. Побежали, побежали. Айнадан Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani bizning navbatdagi manzilimiz va hozir ko'rib turganingizdek paraplanda parvoz qilyapmiz. Bu juda ham ajoyib. Haqiqatan ham ajoyib. Farhod aka, bu ekstremal sport turlari orasida eng bir boshqachasi paraplan. Endi necha yoshdan necha yoshgacha insonlarga tavsiya qilinadi? 12 yosh limit bor, bu eng pasti. Hozir ko'pincha biz yoshga qaramaymiz. 50 kilodan o'tdimi, boshlasa bo'ladi. Necha kilogacha? U chegarasi yo'q. 4 kilogacha paraplan ko'tara oladi. Lekin shamol alohida ahamiyat kasb etadi. Shamol juda muhim. Shamol yo'nalishi, shamol kuchi, masalan, qancha qattiq shamol bo'lsa, shuncha katta yuklanma uchish mumkin. Bu sistemasi, mana shu statistika bo'yicha, mana shu mana 15 yildan beri paraplanizmdaman. Aynan tandem bilan uchishganda, mana 2 kishi uchganda hali bitta ham bir qanaqadir bunday noxush holat bo'lmagan. Noxush holat bo'lmagan. Har qanday insonga stressdan chiqib ketish uchun zo'r usul ekan. Bu narsaga men sizga misol aytish mumkin. Hurmatli mijozimiz deymiz, endi shunaqada endi passajerimiz bo'lardilar. 6 oy bo'lsa, masalan, sezon 6 oy kelganlar-ya, har 2 haftada bitta. Keyin bir surishtirdim, okey, shunchalik qiziqqan ekansiz. Kurs payti biz o'rgatamiz-ku, o'sha kursga keling deb, biz sizga o'rgatib qo'yaylik, o'zingiz uchib yuring desa, yo'q ukam, mana shu sizlar bilan uchganimda deydi, ishim juda ham nervni ish ekan-da. 2 haftada bitta shu, bu yarim soat uchib olaman deydi, keyingi 2 haftaga yetadi menga. Pilotlar, ya'ni o'sha mutaxassislar, paraplanchilar, sayyohlarga xizmat ko'rsatadiganlar hammasi katta tajribali insonlar. Juda, juda, juda. Mavsumi bormi paraplanning? Yo'q, bor, bor. Yomg'ir yog'ayotgan paytda uchib bo'lmaydi. Keyin yomg'irdan keyin loy bo'lib ketganda uchib bo'lmaydi, chunki sirpansiyasi ham dengizga bo'lib ketadi. Qorda uchib bo'ladi. Qorda hattoki uchib bo'ladi. Qorda uchib bo'ladi, juda yaxshi qorda uchish. Qish paytida juda yaxshi uchiladi. Biz hozir dengiz sathidan necha metr balandlikdamiz? 300 metr. Maksimal necha metrga ko'tarilgansiz yoki qaysi cho'qqidan tushgansiz? 4,5 kilometr balandlikda uchganman. Chimyonning eng baland nuqtasidan parvoz qilib, shu yergacha, hattoki suv bo'yigacha borganmiz.
Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Siz bo'lsa Shohjahonsizmi? Borib ko'ramiz, ko'rsatuvdamiz. Rafiqman, Sharipov. Juda ham yaxshi, Rafiq aka. Siz sportchisiz, professional. Ha, men o'zim kasbim uchuvchi edi, O'zbekiston havo yo'llarida. Paraplanni o'rganmoqchi bo'lganlarga qancha vaqt kerak bo'ladi? Endi har bitta odam o'zini imkoniyatiga qarab, talantiga qarab ko'p vaqt kerak emas. Nima uchun deganda, paraplanni o'zi shunday yasalganki, o'zi uchib yuradi. Ozgina pilot yordam berishi kerak. Lekin salomatligi, sog'ligi zo'r yaxshi bo'lsa, yaxshi instruktor bo'lsa, 10 kunda sizni qanotni ko'tarib, qirlarimiz bor, gorkalar sherdan uchsa bo'ladi. Oddiy insonga ham tavsiya qilasizmi shuni? Chet davlatlarda o'zlari yaxshi ko'rmaganlar ham, bir ozgina qo'llarida yoki oyoqlarida yetmasdan harakatlar bo'lsa, shu yigitlar ham uchyapti, shu odamlar ham uchyapti. Chet davlatda, Germaniyada, Fransiyada shu odamlar bor. Qoldi, demak hammaga ekanda bu bitta javob bilan hamma har bitta odamni orzusi. Aytingchi, men ham shunchaki internetdan paraplan xarid qilib, parvoz qilib ketishim mumkinmi? Ha, agar shunchaki yiqilib mayib bo'lishni istasangiz, mumkin. Unda qanday yo'l tutishim kerak? Bizda paraplan shaydolari uchun o'quv kurslari bor. Bemalol kelib o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Ajoyib paraplan bu O'zbekistonda, nabirayete находите. Посадка! Рахмат сізге. Профессионал. Улыбайтесь. Қадірлі достар, бұл шынекем өзгеше адреналин. Ва! Саламу алейкум. Хорвен лакел, яхшы мысалы. Чарчмен Усман аке, ассаламу алейкум. Сон мысалы, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Мехман мысалы. Қайырдан? Самарқан. Самарқан қайырдан? Nurobod tumanidan. Nurobod, o, borganmiz. Ajoyib joylar. Ko'rsatuv bu borib ko'ramiz loyihasi. Hammasini tomosha qilyapsiz, o'zgacha bir taassurotdasiz. Qalay, fikrlaringiz qanaqa? Uchardingiz? Fikrim juda zo'r. Uchardim, lekin ozroq qo'rqamanda shuning uchun. Balalikdan qo'rqasiz. Qarayman, baqiryapti. Yo, endi men emotsional insonman. Kimdirlar mana sekin uchyapti. Hozircha gapga cho'chib turibmizda. Qarayotgan sharoitga qarab. Lekin niyat bor. Niyat bor, juda zo'r ekan. Ajoyib. Men deymiz, sizga yoqayotgan bo'lsa, biz qursamiz. Lekin uchib ko'ringlar. Ismingiz nima? Valijon. Meniki Shohjahon. Valijon aka, rahmat. Samarqandlik hammaga yurtdoshlarim salom. Sog' bo'linglar. Rahmat. Biz Yunusoboddanmiz. Toshkentdan. Juda ham yaxshi. Paraplanda uchganmi so'zingiz hech? Yo'q, uchmaganman. Lekin qiziq. Qiziq. Ha, interes. Siz uchdingiz chekib? Ha, hozir uchdim. Normalmi? Juda ham mazza. To'g'risi, tavsiya qilaman. Lekin slishkam qimmat ekan-da. Marhamat. 450 ming deyishotib, o'sha qimmat-ku. Ha. Endi 450 mingga boshqa narsa qilgan yaxshi. Lekin ko'rib mazza qilyapsizlar, ko'rib turibman. Ha, albatta. Sizlarga yo'qmi? Sizgacha. Uchmoqchi emasmisiz? Sizchi? Qo'rqayapsizmi? Qayt. Mayli, balki kattaroq bo'lganingizda uchasizlar. Xudo xolasa. Men ham endi 30 ga kirdim, hozir uchib ko'rdim. Ha, yo'q. Hozirgi yoshligi o'sha sharoit zo'r. Zo'r, haqiqatda zo'r. Bunaqa masalaga. Haqiqatda ham. Hozir vabshe anaqa sharoitlar zo'r bo'lib ketgan deb barvarga ham. Haqiqiy bir chet elga bormasdan dam olsa bo'ladigan joylar. Lekin bizda paytda bunaqa anaqa yo'q edi sharoitlar. Qarayman, paraplanlar. Bo'lardi, naqadcha zo'r bo'lmas. Haqiqatda. Yo'llarni o'zi ham zo'r bo'lib ketyapti-yu, ne to'r shu bu. Albatta. Ma'bada tog'li rayonda. Ha. Hamma yo'llarimiz hozir yaxshi ko'rsatdi emas. Nima bo'lsa ham mazza qilib dam olib yuribsiz. To'g'ri aytasiz, ko'rsatdi emas. Rahmat, sog' bo'ling, yana. Rahmat, sog' bo'ling. Inson uchun bir nafar inson uchun 450 ming so'm ekan. Necha daqiqa uchish bu shamolga bog'liq. Necha daqiqa bo'lishi mumkin? 10 daqiqa bo'lishi mumkin deyishdi.
buncha qimmat degan savolni berdik. Xuddi hozir sizda paydo bo'lgan savol menda ham paydo bo'ldi va quyidagicha javob oldim. Bitta paraplan taxminan o'sha xavfsizlik uskunalari bilan birgalikda umumiy komplekti jamlanmasi taxminan 5-6 ming yevroga aylanar ekan va u Janubiy Koreya, Avstriya, Germaniya singari mamlakatlarda ishlab chiqarilar ekan. Va bitta paraplan uzoq bilan 12 oy, 1 yil xizmat qilar ekan, keyin uni o'sha alishtirish talab qilinar ekan. Bo'lmasa xavfsizligi pasayib ketar ekan yoki umuman yo'qolar ekan. Endi har yili shunaqa katta chiqim qilganimizdan keyin biz majbur bo'lamiz shunaqa qimmat narx qo'yishga. Lekin butun dunyodagi narx-navo bilan solishtirsangiz, bizdagi narxlar eng arzon narxlar qatorida e'tirof etiladi xorijliklar tomonidan ham degan javobni oldik. Mana shunaqa gaplar bu Borib ko'ramiz loyihasi davom etamiz. Qadrli do'stlar, biz navbatdagi obyektga yo'l olganmiz. Hojikent temir yo'l stansiyasidan bir necha metr o'tganingizdan keyin o'ngga yo'l keladi. Darrov avtomobilni yoki o'zingiz burilasiz va 1-1.5 km yuqoriga ko'tarilasiz. Mana shunday o'ziga xos ajoyib alleyadan shaxsan men piyoda chiqishni ma'qul ko'rdim va avtomobil biroz pastroqda qoldi. Xo'p, bu birinchidan salomatlik uchun foyda, ikkinchidan toza havo. Zipline'ga ketyapmiz. Zipline bu aynan o'sha uzun bir dor yo'li bo'ladi. Dor yo'lida sizni maxsus uskunalar yordamida uchirishadi. Bu haqiqiy adrenalin ekanini yaxshi bilasiz. Biz aynan mana shu xizmatdan foydalanib ko'rmoqchimiz. Hozir yana menimcha 600-700 metr tepaga ko'tarilaman va art topga chiqamiz. Biz manzildamiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ismim Shohjahon. Mening ismim esa Sergey. Men sizning instruktoringiz bo'laman. Ochig'i men ekstremal shaydosi emasman va hozir qo'rqayapman. Bu men uchun yangilik emas. Deyarli har kuni shunday insonlarga xizmat ko'rsatamiz. Bu yerda hamma qo'rquv va negativni qoldirishingizga yordam beramiz. Dor yo'li necha metr? Birinchi magistral 300 metr, keyingisi esa 150 metr. O, taxminan 500 metrga yaqin masofani bosib o'tar ekanmanda. Bu qanchalik xavfsiz? Bu juda ham xavfsiz, chunki bu buramasim hattoki avtomobilni ham ko'tara oladi. Tushunarli. Mayli, tavakkal qilib ko'ramiz. Tavakkal emas, ishonch bilan uching. Qadrli do'stlar, muhtaram teletomoshabinlar, hozir aynan mana shu dor yo'lida men pastga tushaman. Umuman butun dunyo tajribasida ekstremal turizm yo'nalishida zipline xizmatlari alohida o'rin tutadi. O'zbekistonda ham mana shu xizmatlar mana yo'lga qo'yila boshlangan va biz hozir hammasini sizga taassurotlar bilan yetkazamiz. Bu Borib ko'ramiz loyihasi. Agar menga nimadir bo'lsa, hammasini oddiy tomoshabin uchun qilganimni eslang. Siz yaxshi ko'rasiz. Ya gotov. Boshlashdan avval ba'zi savollarimga javob bersangiz. Birinchisi, yurak qon tomiri kasalligi yo'qmi? Agar bo'lsa, bu sizga tavsiya etilmaydi. Yo'q, bunaqasi yo'q. Yaxshi, ikkinchi savolim. Ruhiy kasalliklar shifoxonasida ro'yxatda turmaysizmi? Chunki bu holatlarda ham zipline tavsiya qilinmaydi. Bu obyekt ekstremal sport obyektlaridan biri sanaladi. Shu bois inson salomatligi muhim ahamiyatga ega. Так сказать, тренировочным, да? Объектом, которому надо подходить очень серьёзно. Чунарли. В процессе, когда я вас одену, прицеплю, пожалуйста, ни в коем случае в полёте. Демак, сізні дар йоліге бағлыганымыздан кейін, сімні үшләш мүмкін емес. Hech bir xavfsizlik ilgaklarini yechmang. Shunchaki parvozdan zavqlaning. Bemalol ovozingiz boricha emotsiyalaringizni chiqarishingiz mumkin. Agar aytganlarimga rozi bo'lsangiz, iltimos imzo qo'yib bering. Всем вы согласны? Прошу вашу подпись. Qo'l qo'yishim kerak ekan. Ochig'i
Bu kitobcha men sizni majburlamaganim, o'z xohishingiz bilan uchganingizni ko'rsatuvchi fakt sanaladi. Familiyada? Familiya, initsiali, telefon va rostik. Karimov Shohjahon 97 11 77. Qo'l qo'ydim. Hozir o'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Davay, shunaqa. Unda marhamat. Yes. На плечи. Men o'rtada qolib ketishim mumkinmi? Yo'q, sizning vazningiz bilan bunday xavf yo'q. Chunki ziplinda 30 kg'dan 150 kg'gacha vaznga ega bo'lgan insonlargina ucha olishadi. Bu xavfsizlik uchun juda muhim. Держаться мы будем вот здесь. Shu yerdan ushlang. Juda mahkam tutish shart emas. Istasangiz qo'lingizni qo'yib yuboring va mazza qilib uching. Сколько минут? Или секунды до туда? Necha soniyada yetib boraman? 20 soniya xolos. 20 sekund. 20 sekund. Hayajonlar, 20 sekundli adrenalin. 20 soniya. Chiqmasammikin-a? Agar yuragim urishida hozir shifokor ekanidami? Вы готовы? Tayyorman. Все. Ваш вес? 60. Вес 6065. 6065. Принято. Не жалеем эмоций, выпускаем. Весь негатив оставим здесь. Домой его везти не надо. Вы готовы? Да. Раз, два, три. Вперед. Я еще один раз. Qadrli do'stlar, emotsional boshlovchi ekanimni juda ham yaxshi bilasiz. Va har safar ko'rsatuvlarimda baland ovozim uchun ana shu ruhiyatimdagi qaysidir ma'noda pozitiv uchun sizdan uzr so'rayman. Balki bu jihatim sizga yoqar. Agar shunday bo'lsa, men o'zimni baxtiyor his qilaman. Birinchi marta uchganimda qo'rqayotgandim. Endi ikkinchi marta yana uchib ko'rmoqchiman. Bilasizmi? Agar siz doimiy ravishda stressda yursangiz, bu aynan siz uchun tavsiya etiladigan mashg'ulotlardan biri. Albatta, ekstremal sport turlari qatoriga ham kiradi zipline. Va o'z navbatida chinakam bir stressni yengish uchun yaxshi usul.
Menimcha unaqa qimmat ham emas. Bizdan ko'pchilik borgan joylarimizning narxini so'raydi. Azizlar, yana bir jihatga alohida e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Borib ko'ramiz loyihasi reklama kayfiyatidagi ko'rsatuv emas. Shunchaki mamlakatning turizm salohiyatini biz o'zimiz, o'z ko'zimiz bilan ko'rganlarimizni targ'ib qilishga odatlanganmiz va shu nuqtada tomoshabinlardan albatta savol bo'lishi tabiiy. Shohjahon, yeb ko'rgan ovqating nech pul ekan? Shohjahon, uchib ko'rgan deylik, o'sha attraksioning nech pul ekan deb so'rashadi. Har biriga ijtimoiy tarmoqlarda javob bera olmay qolishim mumkin, ammo imkon qadar narxlarni aytib o'tishga harakat qilaman, ko'rsatuvlarni. Faqat buni reklamaga yo'ymaysiz degan umiddaman. Kechki marta tushamiz, ketdik. Zipline xizmatidan faqat shanba va yakshanba kunlari foydalanishingiz mumkin. Biz ham tasvirga olish ishlarini dam olish kunlari olib bordik va ko'plab yurtdoshlarimiz bilan suhbatlashdik. Yo, rostdan qo'rqib bormi yo? Ketsam ham odam o'yimga kerakman. Odam o'yimga kerakman. Ya, siz tushib ketmaysiz? Tanishsizmi, hammasini aytdimi? Ichdim hammasini. 30 kilodan balansiz-ku, to'g'rimi? 30 kilodan 6. Istirohat bog'lariga borganda shunaqa adrenalin ichganmiz. Ichmaganman birinchi. Bu birinchisimi bu? Sen gotova? Ya, o'zingiz ya. Davom. O'zingiz ya. Hozir. Qanaqa? Vasho qo'rqinchlimas. Tavsiya qilasizmi? Ha, xavotim. Ajoyib. Ko'rishsin. Xo'p, azizlar, ikkinchi bosqich. Va bu bosqichga hamma ham chiqa olmaydi. Nima qilishim kerak? Yugurishingiz kerak, aka, xo'p. Men buni pastroq ushlash kerak. Pastroqdan, cho'tdan. Bu ham xavfsiz. Suratlar bilan o'rtoqlashaman. Agar siz ekstremal shaydosi bo'lsangiz, bu juda ham mazza haqiqatan. Men ekstremal shaydosi emasman. Xuddi boyiga ziplayna tushib ketayotgandek o'zingizni his qilasiz. Lekin stress, anti-stress haqiqatan ham. Ajoyib. Qo'ysiz cho'zingizni sinab ko'rgan bo'larmidingiz? Endi narxni olmayib sizga qiziq bo'ladi. Biz ko'proq ma'lumotlarni olishga hozir harakat qilamiz. Bu borib ko'ramiz loyihasi. Ketdik. Borib ko'ramiz. Merlan, bu haqiqatda juda ham ajoyib. Chinakam adrenalin. Menimcha, men emas, hamma mehmonlar, turistlar buni alohida aytishadi. O'zingiz ham mazza qiluvchingiz kerak har doim. Endi bo'lib turadi. Ajoyib. Xo'p, Merlan, narxi nechi pul? Birinchi so'ramoqchi bo'lgan narsa. Narxi 50 ming so'm.
50 сом. 50 сом. Бір прокат. Екте зиплайнда. Яғни 300 метр, 150 метр. Ага. Хоп. Кейін шыққаным ше әлі Адрида. Оям шунар. 50 мың. Бұна қымбат емес екен. Йо, нормал. Асосан бұл экстремал спорт турлардан бірі саналады. Неше жастан неше жасқа дейін жұрттасларымыз өзін сынап көрсін. Жасқа қарамайды. Енді кім даяр болса болды. Вес 30-дан көп болуы керек. 30 килограмм. 30 килограмм көп болуы керек. 100 150 кеча. 150 килограмм кеча. Жасқа қарамайды. Жасқа енді өзіге азғана нұқсаны барлар, түрлі оша тинчлантыручы таблеткаларды, дәрі вositalarını қабыл қыладыганларға тавсия етілмес екен, әзизлер. Lekin baribir sinab ko'rish kerak, bu haqiqiy adrenalin. Xo'p, qishin yozin ishlaysizlarmi? Yo'q, yo'q. Yaxshi pogodada ishlaymiz. Yomg'ir yog'sa ishlaymiz. Faqat havo yaxshi bo'lsa. Havo yaxshi paytda. Chet elliklar ham kelyapti. Chet elliklar ko'p. Kecha bizda amerikanlar bo'ldi. Hamma yerni uchdi, yoqdi. Yoqdi. Ular ham. Xo'p, biz ko'ryapmiz, tepalarda basseynlar, birmalar yana qurilayotgan ekan. Qanaqa ijara? Bizning Top Exclusive 15 gektar bor. 15 gektar ichida 5 ta dacha bor, 5 ta basseyn, hammasi sharoitlari bor. Endi merlan azizlar, rusiy zabon, millat ham o'zbek emas, shuning uchun biz iltimos qildik, sal qadar o'zbek tilida gapiring deb, lekin uni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Har holda tushunarli bo'lyapti menimcha. Merlan sizga rahmat suhbat. Bo'ldi, rahmat sizga ham. Albatta, umid qilamizki, yurtdoshlarimiz bu yerga kelishda davom etishadi. Unaqa uzoq ham emas ekan. Hojikentda. Hojikentda o'zida. Va yana bir narsa, O'zbekiston ekstremal va tog' turizmi federatsiyasiga ham alohida rahmat aytmoqchimiz hamkorlik uchun. Bu bor ko'ramiz loyihasi biz navbatdagi manzillarga boramiz. Yuzim kuyib ketgani sizga ham menimcha bilinyapti. Kip qizil boshlovchi dasturni davom ettiradi. Aynidan biz Chorbog suv omboridamiz. Va aynan mana shu yerda juda ham ko'plab yurtdoshlarimizni uchratishingiz mumkin. Tasvirga olish ishlarini, dam olish kunlari olib borilayotganini inobatga olsak, tipida avtomobillar jangi bo'lyapti. Dam olish kunlari shunaqa, lekin bu insonni quvontiradi, chunki u ham turizm rivojlanayotgandan dalolat, har holda ichki turizm rivojlanayotgan. Do'stlar, ana endi biz suvdamiz. Chorbog suv ombori. Albatta, katerlardagi o'ziga xos sayohat ham insonga shubhasiz adrenalin sovg'a qiladi. Ancha charchadim. Bu 3-chi obyektimiz. Yurtdoshlarimiz juda ham ko'pligi haqida aytib o'tdim. Ana endi chorbog bo'ylab. Marhab. Sayohat qilamiz. Mashhurlardan biri sanaladi. Ayniqsa shanba yakshanba kunlari yoz faslida bu yer yurtdoshlarimiz bilan gavjum bo'ladi. Aynan mana shu kabi kadrlarda siz miriqib uchishingiz mumkin oila a'zolaringiz bilan. Hattoki mana meni oldimda yoki bolajonlar, ukalarimiz, singillarimiz sayohat qilishyapti. Albatta, bu insonga o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Ayniqsa mana shunday yozning qaynoq pallalarida katerda uchish bitta odam uchun 50 ming so'mni tashkil etadi. Jajji bolajonlardan pul olinmaydi. Mana shunaqa gaplar.
borib ko'ramiz loyihasi edi. Bizga bo'lgan e'tibor uchun rahmat. Agar siz ekstremal shaydosi bo'lmasangiz, shunchaki tabiat qo'ynidan, tog' yonbag'lardan va ana shunday katta suv havzasidan bahr olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Ismim Shohjahon Karimov. E'tiboringiz, e'tirofingizdan doimo umidvor jamoa borib ko'ramiz sizga. Yana bir karra tashakkur izhor etadi. Omon bo'ling. Manzil olis bo'lsa-da dilga yaqin olib ko'ramiz. Yoqib qolsa biz yana bir kun qolib ko'ramiz. Tayyor turing qayda bo'lsa ajib sir sinovat. Biz barini birgalikda borib ko'ramiz. Sinab ko'ramiz xalqning orasidamiz. Biz tartib ko'ramiz, biz borib ko'ramiz.